Andijon eski shahar, buni hokimiyatda oldi. Mana bu prospekt ko'cha. Улица Проспект. Как называется вот это? Hokimiyat. Qisqasi hokimiyatda. Mana shunday qilib aylanib yuribman-da Otabek. O'zbekistonda ko'ryapsanmi, o'ynab yuribman mana. Otabek ham ko'radimi? Otabeklar ko'radi-da. Mana shular, shular. Подписчиклari mana shularda. Hozir mana shu kechki payt bo'ldi, telefonni mana shunday deb otishardim. Kechki payt bo'ldi, telefon bilan nima qilinadi, zanimatsiya qilinadi, telefon qaraydi. Shunday qilib nima qilamiz? Mana o'zimni ham ko'rsatib qo'yajalar. Otabek, qanday? Salomatlik yaxshimi? O'ynab yuribmiz mana. Dilyor akang, o'zim. Bizni ish shunaqa ekanda. Mana shunday ekanda. O'tqizishlar yuribdi mana. Shunday qilib yuribman mana Andijon shahrida, prospekt, улица Проспект. В Андижане город. Я сейчас нахожусь в Узбекистан. Андижан, Андижанская область, Узбекистан. Вот я дома. Пока. Shunday qilib aylanib yuribman mana. Atrof muhitni nima qilib mana sayyohlikka qiziqadigan odamman-da, Otabek, bilasanmi?